Çapke, o ge. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Bugungi mavzuyimiz ham Telegram mavzusida, ya'ni Telegram guruhiga odam qo'shishga xizmat qiladigan bir yo'lni sizlarga ko'rsatib o'taman. Uning uchun mana guruhingizga kirasiz. Ya'ni bu nima? Guruhga yoza olmaydi. A'zolar yoza olmaydi. Yozmoqchi bo'lsa, bot aytadi. 10 ta yoki 15 ta, 5 ta yoki 30 ta yoki 100 ta odam qo'shishingiz kerak degan yozuv chiqadi. Ana shu odam qo'shgandan keyin esa yoza oladi. Ungacha yoza olmaydi. Buni yozdirishga bu bot yo'l qo'ymaydi. Uning uchun biz bu guruhga odam qo'shadigan botni qo'shishimiz kerak. Ya'ni kiramiz a'zo qo'shish degan joyda odam qo'shadigan bot deb yozamiz. Odam qo'shadigan, odam qo'shadigan bot, mana shunga kiramiz. Demak majburiy odam qo'shishni yoqamiz. Так. Mana izlab ruxsatlarni o'chirib qo'ygan ekanman. Bularni yoqib qo'yamiz. Nega ishlamayotgani sababi. Yoqdik. Mana endi ADD 15 yozdik mana. Azizlar, endi buni boshqa narigi profilimdan yozib ko'raman. Salom deb yozib ko'raman. Mana endi qarang. Kechirasiz, guruhga yozish uchun avval 15 ta odam qo'shishingiz kerak. Ana bu guruhga 15 ta qo'shgandan keyingina yoza olish mumkin. Azizlar, videoyim yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalimga obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman.